obod qishloq va obod mahalla dasturi ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish hamda aholining uy joy bilan ta'minlash doirasida yetti ming yetti yuz to'qson to'rtta qishloq va mahallalarda bajarish lozim bo'lgan aniq ishlarni belgilab bunga o'n sakkiz trillion so'm mablag' yo'naltirilmoqda bu masalalar bo'yicha biz biron marta buncha mablag' yo'naltirmaganmiz endi shuni sifatli qilib yetti ming yetti yuz to'qson to'rtta qishloq va mahallaga yetkazishimiz kerak bundan tashqari aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash ichki yo'llarni qurish va ta'mirlash ishlariga yana qo'shimcha uch yuz million dollar ajratdik korrupsiyani oldini olish bo'yicha manga bir taklif berish kerak hammasini mujassam qilib hammani ko'zini ochib berish kerak raqamlashtirishni qilmasak korrupsiyani yo'q qilolmaymiz baribir eng katta narsa raqamlashtirish pullarni iqtisodiyot qilib odamlarni manfaatdorligini roziligini oshiraversak jamiyat boshqa bo'ladi o'zgaradi jamiyat sifat muddat va adolat korrupsiyadan xoli tarmoq qilish kerak hammasi davlatni puli bu xalqimizni puli bu nimaga korrupsiya bo'lyapti nimaga yer sotyapti qayergqa qarayapti bu noinsoflar birinchi iyuldan boshlab kim mana shunday qilsa rayon shahar hokimi qonun bor unga ellik ming dollar pora berayotganda qo'lga tushyapti moshina olishda qo'lga tushyapti o'ttiz ming qo'lga tushyapti a bu nima tizim bo'lib ketganmi samarqandda hamma viloyatlarga tegishli işte. endi birinchi rahbar ishdan ketadi tizim bundan ham qattiq bo'ladi ana shuni bilinglar hammalaring qonun ustuvor jazo muqarrar bo'lishi kerak odamlar ishonishi kerak korrupsiya yo'q o'zbekistonda hamma hokimga xulosa e alohida korrupsiya bo'yicha qarorni tezlashtirish kerak kerakk qonun ustuvor jazo muqarrarligini ko'rsatish kerak pul topib berdik bular o'g'ilik uchun qilganimiz yo'q-ku buning uchun odamlarni eshitish uchun qilyapmiz odamlarni og'irini yengil qilish uchun qilyapmiz dehqonobodda ichimlik suvi yo'qligi mana armonim yurib ko'rib ko'rmaslik olganmiz yigirma yetti yilda endi yani shuncha vaqt ketib o'rgatganimda bular o'g'ilar paydo bo'lib endi yani bitta narsa bo'ladi qonun ustuvor jazo muqarrar bo'ladi